Suv, Suv, quyosh, quyosh, oy, oy, yulduzlar, Hamdam Sobirov, yulduzlar, Jaloliddin Ahmadali, osmondagi yulduzlar, ha, yulduzlar, jing'illar, jing'illar, oyoq yalang. Sen. Oyoqlar men, sen, oyoqlar er. Eh, Jumaboy. Men xotinimdan qochib shu orolga kelganman. Sen bu yerlarda nima qilasan? Shaharga bor, odamlarga qo'shil. Shahar yomon. Shaharda odamlar yomon. Oqibat yo'q. Yomon. Shaharda havo yomon. Magnitli bor ya, yomon. Tigir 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 menga qara. Robinzon, seni xabaring yo'q. Shaharda sinfdoshlar bor, lekin choyxonaga kelmaydi. O'ta yomon. Meni xotinim bor, yomon. Qaynonam bor, undan ham yomon. Shaharda kafel bor, yomon. Kredit bor, rosa yomon. Orol mazza. Seniki xursandmi orolda? Hech kim xalaqit bermaydi-ku. Meni haydama. Men Jumaboy senikini yaxshi ko'radi. Men orolda qoladi. Robinzon, Robinzon, kema keldi. Oppoq odam. Kema? Odam? Seniki miltig'ini ol, paq paq qil. Oppoq odam, kema. Yursanchi. Oppoq odam keldi. Qo'yvor, qo'yvor dedim senlarga. Qo'yvor! Oppoq odam baqirmasin. Oppoq odam nega orolga keldi? Oppoq odam o'zi kim? Gapirsin. Oppoq Voy, odam. voy, men bankirman. Mana Robinson Fayzullayevning 100 million krediti bor. Shuni o'ndirishga keldim. 100 million? Ha? Va men 27 yildan beri mana shu orolda yashayman-ku. Qanaqasiga menda kredit bo'ladi? Ya, sen olmagansan, lekin xotining Tamara Kruzovni olgan. Seni kafil qilgan. Sen to'laysan, men to'lamayman-ku, bolalarim och, Robinson. Oppoq odam meni ota gapir baqirmasin. Oppoq odam yomon. Kuruzo mana ota. Oppoq ota. E, sen o'chir. O'zing 5 ta bolangni tashlab, almintdan qochib, mana orolda yurgan chumonsan-ku, katta ketishing olamni buzadi. Oppoq Sen ham odam. ketasan, sen ham men bilan ketasan. Qarshilik ko'rsatmalaring. Oppoq odam. Bitta bola bo'lganda to'lardi. Jumaboy mahar, lekin 5 ta bola qimmat, aliment qimmat. 5 ta bola qolgan 4 ta aliment to'laymanmi? Senlar dostingdan yashab bo'ladimi? Siqilib ketdim. Otib tasha. Oppoq odam otib tasha dedi. Jumaboy bitta mard so'zi inson. Otib tashadi. Oppoq odam endi yo'q. Endi Robinzonda kredit yo'q, kafil yo'q, Jumaboyda aliment yo'q. Orolda ikkalamiz maza, maza. Oy, Oy, sut, oppoq, quyosh, quyosh.